ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أهل مؤمنين ومسلمون لر بقول سيدلرجة إن شاء الله ما يتقند غسل قلشته سيدلرجة ورجة تمام سبحان الله إركك ما يتم ومسلمة ما يتم برخل خالته يولاده فقط إركك لرد بو طرفة أورت لر بيركل جنب بولاده أيول لرد كوكرك طرف لر berkitilgan bo'ladi. Endi subhanalloh mayitni yuvganda necha kishi kirish lozim degan. Endi mayit yuvadigan kishiga yordamchi bo'lish kerak. 3ta 4ta odam bo'ladi. O'sha mayitni qarindoshlari, biron yoshi katta odam o'tgan bo'lsa, yo o'g'li, yo akasi, yo muslima agar o'tgan bo'lsa, yo xolasi, yo singlisi, yo qizi kirib ishtirok etsa bo'ladi. Alhamdulillah. Endi biz mayitni yuvishdan oldin nima qilamiz? Har bitta xonadonda agar shu isiriqni yondirib qo'ysa, juda ham yaxshi bo'ladi, afzalroq. Ya'ni mayitdan mumkin najosat chiqishi mumkin. Shu ehtimolga qarshi uyga isiriq yoqib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Yoqamiz. Bismillah. Isiriq yo boshqacha isiriq ham qilsak ham bo'ladi. Alhamdulillah, endi boshlaymiz mayitni yuvishni. Aziz musulmon birodarlar, mana Mastaga oldingi darsimda mayitni liboslarini qanday yechishni o'rgatgan edim. Endi birinchi mayitimizni nima qilish kerak? Boshlaymiz. Birinchi mayitni olganda avvalambor mandiq ko'targanda mandiq qornlarini bosamiz. Qornlarini bosamiz. Agar ichida najosat bo'lsa, chiqib ketadi inshaalloh. Keyin yana qo'yib yuvamiz. Yuvish kerak. Agar chiqib ketgan bo'lsa, yuvish kerak. Mu'minlar, agar biz mana avratni yuvamizsa, qo'limizga mana shuni kiyishimiz kerakki, hattoki qo'limizdagi mana shu avratni yuvganimiz bilinmasin. Qo'l tegmasi kerak. Manda yuvganda agar chiqqanda mana shuni qilib yuviladi. Yuviladi. Mana shunday yuvgandan keyin sizga alhamdulillah endi tahorat qilishni boshlaymiz. Birinchi qo'ldan boshlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Qo'lni yuvadi. Shu marta qo'l. Qo'l yuvilgandan keyin sizga yuz yuvilganda yuz yuviladi. 3 marta xuddi tahorat qilganday yuviladi. Kiska burnini iloji bo'lsa burunga suv kirish mumkin emas, og'izga ham. Qachonki burunga va og'izga suv kirsa, Allohning mo'jizasi bilan darrov chiqib ketadi orqadan. O'shanga kim qo'lni tiqib og'izlarini yuvish kerak. Qo'llarini keyin oyoqlarni o'n oyoqdan mana alhamdulillah. Endi tahorat qilib bo'lgandan keyin sizga ana endi g'usl qilamiz. Endi subhanalloh savol tug'iladi. O'likni shampunlab yo sovunlab yuvsa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Endi arab davlatlarida, islomiy davlat taraflarida o'liklarga xos yuvadigan narsalari bor. Sidr deydi va kafura. Lekin o'sha narsalar biz taraflarda mumkin bor, mumkin yo'q, men buni bilmadim. O'shaning uchun sovun bilan yuvsa bo'ladi. Agar mayitni biron kirini ketkizish uchun endi agar o'sha sidrni topa olmadingmi,
shu savob bilan iloji bor, ya'ni ijozat berilgan. Endi sizlar bilasizlar, g'usl qilganda o'ng tarafdan boshlanadi. O'ng tarafdan. Yuviladi. Bosh taraf. Qancha suv ketsa, shuncha yaxshi. Chap taraf. Qancha suv ketsa, shuncha afzal. Yaxshi, afzal. Mana endi bir xillar sovun deydi. Sovun qilib. Ayoq hamma joylarini yaxshi yuvib, o'likda hurmat qilish kerak. Keyin yana suv bo'lganda, suv iliq bo'lish kerak. O'likda hurmati sovuq suv bilan yuvish. Biz o'zimizda qanaqa suv ishlatamiz, mayitga ham shunaqa suv ishlatish kerak. Keyin yana bir xil aytki, biz suvni qanday istishimiz kerak dedi. Bir xil joylarda bidat qiladiki, suvni deydi. G'o'za payani suvga istish kerak deydi. Subhanalloh, samonga. Yo'q, bu hammasi yolg'on. Suvni gazda ishlatasizlarmi, elektr pechkalardami, farqi yo'q. Mana shunday qilib, mana. Keyin mayitni but orqasimday qilib. Orqalarini ham yuvib. Yaxshi yuvib. Bu tarafini ham yuvib. Qancha suv ketsa, shuncha afzal, alhamdulillah. Mana baldalar. Alhamdulillah. Alhamdulillah mana. Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir lahum. Alhamdulillah, birodarlarimiz, mana mayit tayyor bo'ldi. Bir xil olimlar aytadiki, mayitni artish kerak deydi. Bir xil olim aytadiki, shunday o'zi qurgancha tursin deydi. Lekin endi mana mayit kafanlikka tayyor bo'ldi. Endi o'raymiz kafanlikka. Birodarlar, erkaklar bilan ayollarda kafan o'rashi farqi bor. Erkaklarga 3 qit aytganman, lekin ayollarga 5 ta. Ayollarda satrlik bo'ladi. Hozir ko'rib olasizlar inshaalloh. Bir,
Peki. Elhamdülillah. Uç. Bu ayollardaki o'sha men aytganda shu tagi narsa qo'yamiz. Ehtiyot bo'lishimiz kerakki, najosat tegmasi kerak. Endi hozir men mayitni qo'yaman. Ayollarni qanday o'rashini sizlarga o'rgataman. Ko'rib olinglar inshaalloh. Mana musulmon birodarlarim, bizning mayitimiz tayyor. Endi bu mayitni kafan qilishimiz muslima opalarimizdan. Muslima ayollarni qanday kafanlaymiz? Shuni bilib olinglar. Har bitta insonda hurmati bor. Alhamdulillah. Kimda onaxoni bo'lsa, ularga ham misklarni surkab hamma joylariga va hattoki misk sovunlar bor. Bularni ham sindirib hamma joylarga qo'ysa kafanlarda chiroylik hid keladi. Bu albatta muslima ayollarni hurmati. Har bitta insonni hurmat qilish kerak. Endi subhanalloh endi boshladik. Bismillah. Muslima ayollarga 5 ta qit'adan iborat. Bularni satrlari berkiladi. Birinchi ko'ylak mana kiydiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana kiyilganda avratni olinadi sochoqlar. Alhamdulillah. Keyinsiga subhanalloh ayollarga satr qilinadi. Satr. Mana subhanalloh muslima opa, Allohdan qo'rqinglar. Ko'p bizda ayollarimiz satr o'rashmaydi. Uni qaranglar, o'yliklarga satr o'raladi. Sizlarga dars bo'lsin. Ko'p ayollarimiz satr o'raydiganlarni yoqtirmaydi. Lekin o'shalar o'lganda ularda satr bilan kafanlari satr bilan ketadi. O'shanga sizlarga dars bo'lsin. Men hech qaysi opaqonlarimdan kasal xafa bo'lmayman. Hammalaringda Alloh hidoyat qilsin. Ana endi kafanlarni berkitamiz. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Nima uchun men o'rgatyapman? Hamma buni bilishi shart. Sunnatdan bu. Xos kafanchilarni olib kelmanglar. Hamma o'rgansa shuncha afzal. Kimda onasi o'ladi, kimda qizi o'ladi, kimda otasi, kimda o'g'li. O'zimiz bilsak ming marta afzal o'zimizga. Mana bu yerda ham yuzni berkitmadim. O'sha kishining haqqiga duo qilib bir martaman payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'g'illarini
kafanlaganda va husuganda shu qosh bilan o'rtasidan o'pganlar ekan. Mana shunday qilib o'pib payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'g'illariga yig'lagan ekanlar. Va subhanalloh o'shaning uchun mana shunday xayrlashib duo qilib ular ham berkiladi. Shu bilan bu qiyomatda ko'rinadi. Subhanalloh haqlariga duo qilib mana shunday birodarlarim. Mana bizni Muslima opamiz oxirgi manzilgohiga tayyor, oxiratlarini obod qilsin, hech kim esdan chiqarmasin. Hamma o'tib ketadi. İnşallah bu sizlarga katta dars bo'ldi. İnşallah hattoki Muslima opamizni qabrga olib kirganda bularni ham xuddi shunday qilib hamma joylarini ochib qo'yib yuzlarini ham ochib qiblaga shunday qilib qo'yamiz. Alhamdulillah. Alloh hatto musulmonlarda oxiratini obod qilsin. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.